Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilarimiz. Mana xonadonni ko'rgan bo'lsanglar, eslagan bo'lsanglar, mana bir yildan o'tdi. Sizlarga обзор qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, o'ta go'zal, chiroyli turibdi. Egasidan so'radik, mana hech qayerdan shikoyatimiz yo'q, ajramagan. Ham yo'q, o'zgacha turibdi. Bir qator tekshirib keldik mana. Hamma yoqlari go'zal. Mana suv u paytda brushatkalarimiz, so'kilarimiz supurmagan. Bitib yanada chiroyli bo'libdi uylar mana. Bemalol ko'rib baho bera olasizlar mana. Ajrab ketdi, tushib ketadi deganlarga mana isbot. Bemalol ko'ra olasizlar. Ko'chasi ham mana kun tushib, biroz oftob tushadi, mana hech nima bo'lmagan. Yuvish kerak xolos. Bir yildan yuvib ishlatsa bo'laveradi yana.